Hayot bir tekshirmas dedi-ku, kimdir bolaga zor, kimdir bolani o'ziga zor qilib ketadi. Onasini bir marta ko'rmaganman, endi kelganini boshqa qilgan, chunki onasi mahrum bo'lgan. Oyim vasha mani ishlagani ham yo'q. Yonimga kelmadilar ham, telefon ham qilmadi. Ota-ona topilmaydigan zot, uni hayotligida saqlash kerak, saqlash kerak. Otadek ulug' inson yo'q dunyoda. Onadek ulug' inson yo'q. Hali kech bo'lmasdan oyog'iga bosh urib, yuzga olib ketdi. Bahor kelsa, bog'da bodom gullaydi. Ishon bolam, onang qaytib kelmaydi. Hayotlikda qadrim hech kim bilmadi. Yoshlatmagin behudaga ko'zimni. So'ngra izlab topolmassan qizimni. Bu satırlar bizga maktub yo'llagan Jamila ismli bir onaxonning farzandlariga qarata aytgan so'zlari. Ko'rsatuvimiz qahramonining hikoya qilishicha aslida voqea mana shunday boshlangan ekan. O'zingiz ham bir o'ylab ko'ring. Ha, yoshlar ham anchaga yetib bordi-yu. Ha, ustiga ustak, ha musafir yurt bo'lsa, o'zimiz bilan qanday olib ketamiz? Ha. Men ham shuni o'ylayapman. Nima qilsam ekan? Podada oldin chang chiqarmang. Birinchi oyijonimizni oldidan bir o'tingchi. Hali rozi bo'larmikan, yo'qmi? Hayki o'shanga qarab reja tuzamiz. Ey, to'g'ri aytasan. Avval bir o'zlar bilan gaplashib ko'ray. Qanday nimadir ekan. Keyin shunga qarab ishni boshini tutamiz. To'g'ri aytdingiz, dada. Yaxshi. Sendan ham gohida aqlli fikr chiqib turadi. Qachon aqlsiz bo'lganman? Yana ko'ngil bo'shlik qilib rejamizni buzib qo'ymang, dadasi. O'qishinga boryapsanmi, bola? Ha. Shuna qilib nechinchi kurs bo'lding endi? Birinchi kurs. Voy, hali ham birinchi kursmisan? Ha, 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 yaxshi. Yana qancha o'qiysan, bola? Yana 1 yil o'qiyman. Ha, xudo xolasa. O'qishlaringni bitirib olsang, senga ham shunaqa qilib chiroyli ko'rpachalarni o'zim qovib beraman, qo'llarim bilan. To'ylaringda biram o'ynay, biram o'ynay, xudo xolasa, bola. Yaxshi joylarga kelin bugun. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, bola. Xolajon, men bir xoli oyim kutib qo'yganda. Ha, bo'pti qizim. So'rab qo'ygin oilani, xo'p? Chiqsinlar o'tiradigan bo'lib. Qolmay, ona. Ha, kel bola. Yaxshi kelding, bola. Charchamadingmi? Ha, rahmat, keldim. Ishing og'irmi, bola? Ha? Ranglaring sal ketib qopti, o'g'lim. İş og'ir bo'lmaganda qo'limda bir diplomim bormidi? Bir kursini egasi bo'lib o'tirib, qo'l ostimda ishchilarga ish buyurib o'tiradigan. Ha, bola. Ana. Paytida o'qigan desam, o'qimading. Mana endi afsus qilyapsanmi? Ha, mayli, qo'ying bu gaplarni. O'zi sizga bir gap aytmoqchi edim. Ha, tinchlikmi gapir? Nima bo'ldi? Opangga biron gap bo'ldimi? A? Ha, yo'q, opamga nima bo'lardi? To'g'risini aytadigan bo'lsam, men Rossiyaga ketmoqchiman. Rossiyaga? A, u yerda nima qilasan? O'rtog'im Karimmi oldida ish bor ekan. Ona, qachongacha yuraman bu yerda qora ishlari qilib? Qachongacha bu yerda choy chaqaga qarab yuraman? Qop tushur, tom suva, devol suva. Meni ham orzu havaslarim bor. Men ham mashina olgim keladi.
Menem koşa koşa uyla sağım geladı. Bir taşkarıya çıkayım. Koring taşkarda adamlar kandaya yaşayaptı. Ha şu yerdeyim işin yomanmaz. Binayla işle durupsan. Topşin yakşı bolan. Kozanımız kayna yaptı. El katarı yaşayamız ki. Onu koyun şu geblerizi. Kaçan karamaza kozan kayna yaptı, kozan kayna yaptı. Kozan kayna iş bile iş bitken deydi. Buldu onu, ben gitmem. Eminem adamla görüşe bir yaşayayım geladı. Bola. Kuzlarım hırlaşıp kaldı. Bilesen. Yüreğimin mazası yok. Ona koyayım. Şu süzge kalsa, şimdi bir yakıp aramam desem, mazayız bu miydi? Nukul şu, yanınızda otursayız, yanınızda otursam. Nukul betap bu olasın. Bir yakıp çıkamam desem, betap bu olasın. Yey. Opa. Torusunu mı kılıştığa başım kattı. Taşlayıp getirdiysem hay kattık havlu. Pürüzleri yalnız kaladı. Burar bir abara digen cayımam yok. Torusunu etsem siz karab duru kalıyor abla. Kattın iyi karasana mı buladı? Ha? Mani qanaqa yashashimni bilib turibsan. Hali uyim ta'mirlanmagan. O'zim tengi zor bo'lib o'tiribman. Ha, qolaversa men ham egalik qulman. Qaynonam bor, qaynotam bor. Pochchayning ahvolini bilasan. Qaysarligini. Bitta gap kam, ikkita gap ko'p. Qanaqa qilma onamni olib qolaman. Endi onamni olib qolardim. Jon deb olib qolardim. Ammo ertamingni pochchayning Rossiyaga ketaman deb turibdi. Kim qaraydi? Ana, xotining bor. Yoshgina. Qo'lda hamma ish keladi. Qarasin. Asani ham boqqanlar-ku onam. Nima? Onam qaraganda endi san salaman sala bo'ldimi? A? Onamning uyi kerak, joyi kerak, pensiyasi puli kerak, o'zi kerak emas bo'lib qoldimi, a? Ha, yo'q, opa. Shu kelinigiz bilan birga borib ishlab, bir yilda sal ko'proq pul yig'ib kelib, bir ro'zg'orimni butqilay degandim-da. Voy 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 voy. Nima? Sen ishga borayotgan joyingda xotining kelmasa senga ish bermaydi deb yozib qo'yibdimi katta qilib? Ha? Xotining qolsa uyda. Uyda qolib onamga qarasin. Sen bo'lsa borib ana ishlab pulingni topib kelaverasan. O'sha topgan puling bitta o'zingniki ham yetib ortadi. Balkim ishlab kelsang menga yordam berarsan. Mana uyimni ta'mirlashga menga ham pul kerak. O'zi qolaversa, pochchinam Rossiyadan yaqinda keldi. Kim biladi? Yana tag'in ketaman deb qolsa, balkim meni ham qo'shib olib ketib qolsa, oilam kimga qoladi? Ha? Sen xotining bilan meni yerim ermab ketsa, kim qoladi? Qaynana qaynatamga tashab ketmayman-ku? Mana onam, boqinglar meni onamni ham qo'shib deb. Ha, shundan keling. Shundan olib kelgisi kelmayotgan ekan-da onam, ha? Endi sen kenjasan. Sen o'sha uyda qoldingmi? Onamni boqishni vazifang. Seni bo'yningda onam. Meni qanchalik onam bo'lsa, siz ham shunchalik onangiz. Esingizdan chiqmasin. Xo'p. Onam bo'lsa, men olib qolmayman demadim. Jon tanim olib qolaman. Ammo meni sharoitimni ko'rib turibsan-ku. Sen tushunmasang, meni kim tushunadi, uka? Bo'ldi. Gap tamam. Maşitte hamma gapga nuqta qo'yamiz. Endi ishlagani bormoqchi bo'lsang, xotining qosinda o'zing bor. Xotining manbetda onamga qarasin. Mani vaqtim yo'q san bilan gaplashib o'tirishga bo'pti. Yur, ketdik. O'zingizga ovqat topib kelmadingizmi, bola? O'g'lingiz kelsin, keyin yeyman. Oyjon, bizni chetga borib ishlab kelishimizga nega rozi bo'lmayapsiz? Yoki atayin o'g'lingizning asabiga tegish uchun tig'irlik qilyapsiz, a? Yo'q, bola.
Neyi atayın, tağırlık larken? Peşanamda bitti bolam bulsa. Şu yerdeyim işleri yakışı bulsa. Menem bir gün soğuman, bir gün keselman bolam. Oğlumun birilerini menden hem yakışı bilirsiniz. Şu yerdeyim özü eşiteye çıksayam, uruş cancalı topolan gibi yoradı. Tinç yürümeydi. Uyuklar gibi borsanı mı buladı? Atıgi iki yılge borup gelemez o. Doğru kızım. İki yıl. Ana o şu iki yıl ne? O düşün yedin. Ben o oturamam mı? İki yıl kaçan otadı da boy sana, kün sana. Selamünaleyküm. Aleyküm asselam bana. Yaşlam aldın mı? Hayır Rahman. Avukat süzeyim mi? Yo yemeyim ben karnım tok. Niye bana az gene ıslık avukat içki? Yo işte hem yoğunuma gelir. Karnım açısı yerim ha. Dostum, assalamu aleyküm. Kandaysız? Aleyküm salam. Rahmat, rahmat. Yani bitti bina kuruluş olduk. Pulina tagi. Top gitti, yan bulduk leyküm. Ooo, bunca zor dostum, bunca zor. Olmadı izi versin. Oğuzu kaçan yürü çıkası? Geletilen mi oğuzu? Orta. Ona mı bilesen ki? Mana haliyam yosh bolada qo'ylarda olib yuradilar. Qayerga ham borardik. Shunaqa gapiradigan, mabodo yo'lga chiqadigan bo'lsanglar xabar berib qo'yasizlar, o'zim chiqib kutib olaman vokzalda. Okay. Ha, bo'pti, mayli, yaxshi ishlar do'stim. Bo'pti, bo'pti, rahmat oshnam. Ortağınız mı? Ha, ortağım. Bereket opkör. Juda pulli tegida qoldi da. Yana bir katta imoratni olishibdi. Kunigacha 1000, 1.5 million, 2000 ham topayotgan ekan. Bizga ham ish yo'qmi ekan? Bizga ish. Qaydan deysan? Odamlar kuniga ming ishlab turgan vaqtda biz o'tiramiz. Onamizni quchog'ida. Qaniydi? Biz ham borib ishlab kelsak-a? Ha, qaniydi. Hech kimdan kam joyimiz bo'lmasdi. Opa. O'zingizdan qolar gap yo'q. Musofir yurt. Men u yerlarda birovni tanimasam, avval borib joylashay. İjaraga uy topay. Ha, shuni hammasiga pul kerakmi? Hozir birovdan o'zingiz bilasiz. 100 ming so'rang, bermaydi. Bersa ham ertasi kuni darrov so'rab chiqadi. Nimasini aytasan? Pochchang ham nechta odamdan pul kerak bo'ldi. Qarzga pul so'radi, qarzga. Yeb ketarga emas. Bir sum chiqqani yo'q. Opa. Shuni aytmoqchi edim-da, keling. Uyi sotib qo'ya qolaylik bo'lmasa. Voy. O'ylab gapiribsan? Onam ko'narmikinlar? Opa, siz ketsangiz, men ketsam, u hayhotdek hovli kimga kerak? Ha, onam bo'lsa bir o'zlarini ko'chaga tashlab qo'ymasmiz. Ha, biror joyga ijaraga joylashtiramiz. Xullas, sen bir to'xtamga kelganga o'xshaysan. Bo'pti. Sen aytgan degan qilib ko'raylik-chi. Ammo uyi sotgandan keyin pulini 3dan 1i seniki. Qolgani meniki. Ha, nima? Ensang qotadi. Sen xotining bilan ishlagani ketyapsan.
Mani oğlum bor uylantiradigan, qizim bor chiqaradigan. Sendan ko'ra menga ko'proq pul kerak. Agarda shunga rozi bo'lsang, mayli men ham roziman. Qo'shnim, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi yuribsizmi? Rahmat, rahmat. Turibsizlarmi? Yaxshimisiz? Rahmat, Xudoga shukr. Uy sotdi, eshitdi. Voy, kim aytdi? Bunaqa gapdi? Xolida aytdi. Yo'q, uyimizni sotganimiz yo'q. Xolida bilmagan narsani nega gapiradi? Shunday deb eshitdi, Xolidada. Ha, mayli, yaxshi. Futbol sotmagan bo'lsanglar. Mayli, xolajon, o'ting. Ha, mayli. Xayr, xor. Yaxshi. Ijaraga uy olib qoldirib ketganimizdan ko'ra, keksalar uyiga tashib ketsak yaxshi bo'larmidi? Ishing joydami seni? Ay, eshitgan quloq nima deydi? Vaqtinchalik-ku. Qaytib kelganimizdan keyin yana uyga olib kelib olamiz. Ye. Assalomu alaykum, voy. Assalomu alaykum. Aleykümselam. Bala. Agar shunchalik ketgin kelayotgan bo'lsa, mayli bora qol. Amalla bir kunimi ko'rarman. Ha, yo, ona. Siz meni noto'g'ri tushundingiz. Ko'pki emas, 1-2 yilga xolos. 1-2 yil borib ishlab kelsak, ishlarimni hammasini joyiga qo'yib olsam, Xudo xolasi undan keyin o'zingiz ham olib ketaman. Ha, qolaversa sizni yolg'izlatib qo'ymaymiz. Biz ketgan vaqtdan keyin sizni mana qo'shnimiz Halima opa Xolizdan xabar olib turadilar. Osh ovqatlaringizni ularga tayinlab qo'ydik. Ha, biz ko'p emas, lekin ammo borma desangiz bormaymiz. Ona, ha? Albatta sizni ham olib ketamiz, Soyijon. Agar borma desangiz, bormaymiz, to'g'rimi? To'g'rimi? Ha. Lekin shu desangiz, bir yil ham bir pasda o'tadi-yu ketadi, ona. Qolaversa, ona, mana borib biz joylashib olganimizdan keyin biroz ishlarimizni joyiga qo'yib olsak, ijaraga uylarni topib olsak, ha? Ishlari o'z o'rniga qo'yib olsak, Xudo xolasa, yo sen yo men kelib, onamni ham birga olib ketamiz shu yerlarga. Ha? Nima deding? Endi muhimi, endi oyijonimiz yo'q demasalarda, menga qara. Men oyiga ming ishlasam, sen ana bor 500 ishlasang, a senikini rasxodga qoplab tursak, menikini yig'ib-yig'ib, a? To'g'ri. Yilda 12 ming. Kim beradi? Bundan tashqari, kunlik yeyishimiz, ichishimiz tekin ekan. Yeb yotib turadigan joylarimiz bor hammasi. Men hisoblab ko'rdim. 3 yil yursak, 3 yil yursak, 36 ming bo'lar ekan. Yaxshimisiz?
O'zing yaxshimisan? Sog'lari yaxshimi? Xolajon, sog'ayib qoldingizmi? Bolam, rahmat. O'zing yaxshimisan? Ha, yaxshi. Tojiniso yaxshimi? Ha, yaxshi. Ha, olib chiqa qolmading birga. Chiqaradilar sizga siqqan ovqat berib yuboruvdi. Ha. Voy bolam, og'ir bo'psilar-da qizim. Yo'q. Xudoyimdan o'rgilay bolam. Sizlarga o'xshagan yaxshi qo'shniga ro'baro o'qigan. Rahmat qizim. Akamlardan xabarlar yo'qmi? Hey. Xudo xolasa kelib qolishar. Onasi esiga tushsa kelar bolam. Xolajon, issiqda ovqatni yeb olib qoling, men bora qolay. Rahmat bolam, rahmat. Baraka top. Baxtli bo'lgin. Tojinisoga salom degin, xo'pmi? Onayni yollaringa ter bo'ltirding. Xolajon. Noylaringda o'rgilay. Qayerda bo'lsang ham omon bo'lgin. Omon bo'lgin bolam. Men shuncha payt oyingizga qarab turdim. Bo'ldi, boshqa qara olmayman. Uyi bo'shatinglar, bo'ldi. Xo'p, xo'p, opa. Sizdan yana bitta iltimosim bor. Qanaqa iltimos yana, Davud? Xizmat haqingizni ortig'i bilan olasiz. Qanaqa ish? Hech kim yo'q. Yolg'iz ona. Bolalari chetlik fuqaroligini olib ketgan deb hujjat to'g'irlab kelsalar uyga joylashtira olasizmi? Hujjat to'g'irlash qo'limdan keladi, lekin xizmat haqqim qancha bo'ladi? 300 bo'ladimi? Yo'q, 400. 400 bersangiz mumkin. Bo'pti. Ertaga jo'nataman. 400 pulingizda bo'ladi. Bo'pti, kelishdik, kutaman. Lekin boyagi muammoni albatta hal qiling. Opa, xavotir olmang bu masala bo'yicha. Assalomu alaykum xola, yaxshi o'tiribsizmi? Va alaykum assalom. Tanidingizmi? Xayrini so'msan? Ha, xayrini so'man. Yaxshi yuribsanmi? Tuzumisiz? Ha. Nega ko'chada o'tiribsiz? Kun ham sovib qoldi. Sovqatmayapsizmi? Ha, yo'q, bolam. Hay xotda hovli yutib yoray deyapti. Boya keliningiz qo'ng'iroq qilgan edilar. O'g'lingizning mazasi yo'q ekanmi, shamollabdimi, shunaqa bo'lib qopti. Shunga endi pul jo'natish olmas ekan. Endi o'zi uyoqlarni sovuq deyishardi. Bolam shu yerda ham tez-tez shamollab qolar edi. Shu-shu, xola, o'shandan endi bo'ladigan gapni aytsam sizga. Xolajon, endi sizdan xabar olib tura olmayman. Xo'jayinim lavozimlari ko'tarilib, shaharga ishga o'tdilar. Endi o'shanga hovlini sotmoqchimiz. Voy. Hovlilar sotib ketyapsizlarmi? Ha, ikkita hovlini ham sotyapmiz. Siz o'tirgan hovlini ham, o'zimiz o'tirgan hovlini ham sotib, har holda shaharda uylar qimmat, bilasiz-ku, tushunasiz. Voy. Menga qara, xayrli so'. Ha.
bu hovlini nimaga sotar ekansan? Bu meni hovlim-ku, biz hovlimiz-ku bu. Voy, xola. Qanaqachasiga siz tushunmasmi yo tushunib turib tushunmaslikka olasiz? Voy, voy. Mana uy hujjatlari bu uyni men sotib olganman. O'zim hovlim bo'lgandan keyin sotaman-da. Keyinda odamgarchilik yuzasidan mayli qo'ni qo'shnichilik qiling. Bollari uzoqda xabar olib turing deb qarab turgandim xolos. Endi bo'lar endi. Menga qara. Meni o'g'lim esini yegani yo'q. Ota hovlisini sotib. O'g'lim yo'qligidan mendan foydalanib olmoqchimisan? Ha? Alda hujjatlarni olmoqchimisan? Men tushunmadim xola. Sizga shuncha qilgan yaxshiliklarimni javobi shu bo'yaptimi hozir? Ha, o'zi aytishdi ya. Yaxshiligi bilganga qilgandi. Xullas gap mundoq. 2 kun muhlat. Bu uydan chiqib keting. Boshqa qoringizni ham ko'rmang. Dünyadan yumar bolsan kızımla, acal paymanası olar bolsa özümle, izley izley top olmazsan kızımla. Onam gitti de gözünü yaşlama, kaddin büküp yüreğini kaçtırma. Koylar soyup kozunu aş taşlama. Tariflikte hürmet kılgın özünü, sonra izlep top olmazsan izini. Kandak kılar, birer işini kıl olmasın. Otan solgen imaretge sığmasın. Gece gündüz dua kılıp yığlasın. Minnet kılma, bolan bir yer tuzunu. Sonra izler, topolmazsan kızımda. Bahar kelsa, bağda badam güller. İşan bolam, onun kaytı gelmeydi. Hayatlikte kadrin hiç kim bilmem. Yaşlatmagin behudagi kızımda. Sonra izler, Jamila opa kelganida ancha ruhi singan, tushkun ahvolda edi deyishdi. Hozir bezotaliklar qoldimi? Ularni mehridan to'ydim men. Ularni mehridan, gapidan, opajon deganda men kasal bo'lmayapman. Ular bitta ukolni ham olganim yo'q. Birdan kelganimda meni yaxshi kutib oldi. Men o'yladim, nachmen birovga kerak ekanman degan nimada yaxshi mazza qilib, uyda ko'rmagan narsani shu yerda ko'ryapman. Yolg'iz qolgach ko'p qiynalibsiz-da. Kechalari kasal bo'lib qoldim, o'rmalab qoldim, ko'zim ko'rmay, qiyin bo'lib qoldi. Betobman kelinglar deb farzandlaringizni chaqirmadingizmi? Kelmaymiz dedi. Ololmaymiz ham dedi. Baribir o'g'lingizga ta'sir o'tkazadigan keliningiz. Hech bo'lmasa u ham sizga achinmadimi? Xotini aytdi, ketsang ketaver, kema qaytib dedi. Endi bari bolasini dedi, nima dedi? Mayli o'zimni o'zi yashasin, men yomon qo'lga tushganim yo'q. Bunday holatga tushib qolishingizga nima sabab deb o'ylaysiz? Eng birinchi o'zimni ayblayman farzandlar tarbiyalashda. Chunki men endi o'zim o'ylaymanda tarbiya ko'rmaganman. Men ishga kirdim. Men tokirman. Tokir, frizerovchik. Shunday ishlarda ishladim. Keyin 40
kırandı körüp kalıp, kırandı sevip kaldım. Hemen arsanı kıranga verdim, işenmeyiz de. Kasbını yaş görüldü dedi ki, şimdi kasbını cüda yaş görüyorum. Kımırlama bitti kıranda, 33 yıl haydalım, bitti kıranda. Hop, onda farzantlarınız terbiyesi bilen kim şuğullandı? Ballardı, o zıhtiyarı koyup görüyorum ben. Ballar o zarı kaladıydı. Ben ikisini işte işleyemem. Balları kulak koyamam. Lekin aynalar örgüleydi, bunu bakmayam bunda. Fakat şu mehri, en birinci kıran bulganda, ben şunu oylayayım ben, hazır. Mayla, bolar iş buldu. Hazır ne mi kıyna yaptı sizden? Şu, ben fakat gözüm kıyna yaptı da. Kör bu kalsın, korkama, şunası. Biz kim oq, kim qora, kim haq, kim nohaq ekanligini mulohaza qilmoqchi emasmiz. Aksincha, bu hayotiy voqeadan xulosa chiqarishni siz aziz teletomoshabinlarga qoldirmoqchimiz.